Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana Qurbon hayiti munosabati bilan kravatlarni narxini anchagina arzon qilib oldik. Akalar, mana размер i 210 ga 270. Vodiy bo'ylab доставка miz bor, aka. 2 800 000. Aka, mana bu taxtasi qalini bor. Vodiy bo'ylab доставка miz bor bunga ham, aka. Xohlagan размер da mana 230 280. Bundan ko'ra kattaroq, aka. Bemalol oilaviy 12 ta odam sig'adi, aka, bunga. Buni narxini, aka, 3 300 000 qilib beraman, aka. Bu variantlardan ham bor, aka. 2,5 metrga 3 metr, 14 ta 15 ta odam sig'adi bemalol. Buni ham Xudo xohlasa Qurbon hayiti munosabati bilan, aka, Vodiy, Andijon, Namangan, Qo'qon, o'zi turgan joyim Marg'ilonda, aka, olib borib beraman. Pulini uydan beraverasizlar, aka. 3 800 000 qilib beraman, aka. Aka, mana qimmatlaridan ham bor, aka. Размер i 270 ga 3 metr, aka. Oyoqlari ko'ryapsiz, tiniq yong'oq. Xo'p, holatiga kelsak, ideal holatda, zo'r, aka. Polida ulag'i yo'q. Eng muhimi, oyoqlari yong'oqdan, aka. Taxtalari ham qalin. Xo'p, buni, aka, 4 800 000 qilib beraman, aka. Xuddi shu variantda, aka, jicha kichikrog'i bor, aka. Buni ham oyog'i yong'oqdan. Faqat narxicha arzonroq. Mana, aka. 265 ga 3 metr, aka. 4 300 000 qilib beraman, aka. Rangi oshrog'idan ham bor, akalar, mana. 2,5 metrga 2,5 metrga 3 metr, aka. 4 millionga Andijon, Namangan olib borib beramiz, aka. Qurbon hayitiga maza qilib uyda hayit namozini o'qib olib o'tirasizlar. Murojaat uchun mana, aka, telefon nomerim mana shu, aloqaga chiqib ko'rasizlar.